так darslarimizni davom ettiramiz hmm, bu сафар oynamizni oyna vitrajlar eshiklar tevarak atrof atkosidagi nasheиarni qilishimiz kerak ekan ho'p buni qilish ham juda yam oson sha arxitekturaga kiraman komponent мoдelь в контексте обобщенные модели şey okеy okеy Так, сүйке басамын. Зададим плоскость, выбираем плоскость. Так, так, так. Мм, окей. Мам девор yüzasıда ішлемоқчимын, мана. Бостым. Так. Кейін измичка кіремін, эскиз траектория. Хоп. Чызығы басамын, маш юза бойлап 1 юза бойлап ab uch ortig'ini mana bunaqa yo'l bilan to'g'ilab qo'yamiz mana mana shu trayektoriyasini qilib oldik галочкаni bosamiz пои degan joyda нашеник оконногопрема boaman mana наложенияsi вроде нормально hop галочkani bosaman mana bu yerga сразу metal

yana mana bu yerda mana atdelka degan chiqdi xohlasangiz bunga qanaqa mm, berish mumkin metal chugun masalan sal rangi boshqacharoq bo'lishi mumkin tubdan farq qilmaydi ho'p mana shunaqa yo'l bilan qilinadi man bitta vitraj ko'rsatib beraman keyin bitta oynani ko'rsatib beraman qolganini siz azizlar o'zlaringiz to'g'irlab qo'yishingizga to'g'ri keladi Так, я на а, создать аналог обобщенной модели. Окей. Okay. Создание. Сдвиг. Создать. Выбрать плоскость. Мам юзан Мам девор мана. Хоп, изменить эскиз траектории. Чызык белгля шоркали юзаны курсатама. Маш юзагет. Маш юзадан. Нема олдым. Uh, andoza oldim mana 1 и mana bu ikki так chemfer bilan bu bilan bu da, bu bilan bu Tak, unutmaymiz yana mana bu tegida tagida плоскостьmiz bor edi mana bu yerda mana o'shani bosaman mana ulandi галочка bosaman endi нашельник оконного proyoma. hop mana qaranglar hozir bu наложения bizaga buyoq tomonga burilgani kera ya'ni 180 gradusga profil развернуtni bossam mana menga kerakli holatga olib keldi ho'p галочка galochkani bosaman va mana bu yerda отделкаni yopib qo'yaman okey okey к галочкаni bosaman Şimdi bunge material verişim Hop. Metal. Stal linene. Ya ki korasız, kaysa bir yoksa, çıralı kuzge korunsa, mesela bunu bir şey zonkü. O şanı kaldırasız. Kelinle eksperiment kılıp metal çıralı rol korunarken. Ya ki e, plastik material tanılaşıza mümkün. Мана серый поливинилхлорид, серый машин берег курили, канака вид поларки. Так. Берел дома. Так, берел Вот это так, не очень. Металл. Металл. Метал, Металл, железо черное. Металл. Металл, сталь линейная. У нас узи кайсы, окса, ушантан лисус. Окей, <laughs> buni rangini qoralaytirish ham mumkin mana bu yerda mana svet degan joyda bunaqa rangni olib kelishingiz ham mumkin mana qoraroqga qo'yib sal okay faqat esdan a ничего применить okе применит ok mana okay. qora rangga keldi ho'p bolalar mana eslab qoldik qanaqa ka materialligini так изменить hipga kiraman mana bu yerga shuni C, Ctrl V qilib joylab olsam demak ko'rasiz qaysi vitsga sizga yoqsa o'shani qoldirasiz Xo'p, bitta витраж qilishni o'rgatdim bitta oyna qilishni o'rgatdim qolgan qismlarga o'zlaringiz joylashtirib chiqasizlar va tayyor holatga olib kelasizlar ya'ni mana bunaqa holatga mana hamma joyda qo'yilgan vitrajlarga qo'yilgan mana bu yerlarda bor mana hamma oynani tevarak atrofida bor shunaqa elementlar xullas shu holatga olib kelasizlar keyin darsimizni yana davom ettiramiz o'ylaymaymizki sizlarga tushunarli bo'ldi agar tushunmay qolgan joyingiz bo'lsa перемотать qilib ko'rib olib tushunishingiz mumkin hop albatta sохxranit qilamiz bizlardan uzoqlashmang yana dasturimiz davom etadi